Tushib, sekin o'girilib oldi quloqchalari. Вот, mana bugun judayam ajoyib kun bo'ldi, oyijonlar. O'g'il talab, o'g'ilga ehtiyojmand odamlarni hammasiga Allohim nasib qildi o'g'il. Mana nechtasiga aytyapmiz, yig'lab или yugurib chiqib ketishyapti bulbulchalari. Faqat bitta homiladorim, ularni judayam yagona qizlari, ikkita o'g'illari bor, yagona qizlari shu doridan allergiya berib, 8 yoshi, 6 yoshida bo'lmay qolgan ekanlar. Shunaqangi o'g'il kutgan, qiz kutgan ekanlar ularni o'rinlariga. Lekin так Ollohim yana uchinchi o'g'ilni berdi. Shunga endi shukur qilyaptilar. Но baribir "Qizim rosa qiz olib kelishimni xohlagan edi", deb siqilib yig'layaptilar. Ularni ko'rib mani ham yig'lagim kelyapti.